Vaqtida pul, mol, dunyo deb sog'lig'imni mutlaqo unutganman. Oqibatda onkologiya bilan yuzma yuz bo'ldim. Hamma narsani yo'qotganimizdagina anglarkanmiz, o'zini sevish bu sog'liqni asrash ekan. Ismim Magomedova Galina, yoshim 64da. 2014-yilda Gano mahsulotlari hayotimni tubdan o'zgartirishiga sababchi bo'lgan. Mani qayta oyoqqa turishimga, onkologiyadan natija ko'rishimga mana shu mahsulotlar judayam katta foyda bergan. Man Gano Excel korporatsiyasini mahsulotlarini vrach nazoratida 6 oy davomida muntazam qabul qilib, ajoyib natijalarga erishganman. Men bu mahsulot sizgayam malham bo'la olishiga ishonchim judayam katta. Onkologiyadan qanday davo topganimni, bu dard bilan qanday kurashib, mana 12 yildan beri o'z sog'lig'imni mana shu mahsulotlar yordamida qanday saqlab kelayotganimni, agar sizga qiziq bo'lsa, men sizni hamma savollaringizga javob berishga tayyorman. Salomatligingizga befarq bo'lmasangiz, menga murojaat qiling, men sizga hamma informatsiyalarni beraman.